O'zbekiston xalq demokratik partiyasi o'z nomiga mos ravishda xalq demokratiyasi uchun kurashish yo'lidan borishi zarur. Siyosiy kuchning markaziy kengashida bo'lib o'tgan video muloqotda ana shu jihatlarga alohida e'tibor berildi. Partiya saylovoldi dastur loyihasining har bir bandi ekspertlar, siyosatshunos olimlar muhokamasiga havola qilindi. Ijtimoiy rivojlanishning ustuvor yo'nalishlari partiya siyosiy pozitsiyasining asosiy asos sifatida belgilandi. Mulohazalar Navro'z Rizayevning sharhidan o'rin olgan. O'zbekiston xalq demokratik partiyasining 2005 yilda qabul qilingan amaldagi dasturda 2017-2021 yillarda O'zbekiston Respublikasini rivojlantirishning 5 ta ustuvor yo'nalishlari bo'yicha harakatlar strategiyasining asosiy yo'nalishlari o'z ifodasini topmagan. Partiya nufuzini oshirish uchun amalda nima qilmoq kerak? Keyingi o'zgarishlar nimalardan iborat? Bu markaziy kengash rahbar va mas'ul xodimlari, senator va qonunchilik palatasi deputatlari, ekspertlar, hududiy studiyalarda partiyaning mintaqaviy kengashlari a'zolari jami 800 kishi qatnashgan va 2 soat davom etgan video muloqotdan iqtibos. Xalq demokratik partiyasining video selektor shaklida o'tgan ichki muloqotida turfa fikrlar bildirildi. Bir qator masalalar ilgari surildi va tashabbuslar o'rtaga tashlandi. Partiyamizning oldingi saylovlardagi dasturlarda ham, bugungi dasturlarimizda ham xotin-qizlar masalasiga zarur e'tibor qaratilmagan. Vaholanki, biz bir necha bor markaziy kengashning ishchi guruhiga ushbu yo'nalishda o'z takliflarimizni bergan edik. Lekin ming afsuski, ishchi guruhi biz bergan takliflarni umuman e'tiborsiz qoldirgan. O'zi dastur kollegial ravishda konsensus asosida qabul qilinishi kerak emasmi? Yoki yana oldingidek kabinetlarda avtoritar asosda tuzilishi kerakmi? Joylardagi partiya vakillarini kim eshitadi? Ularning takliflari bilan kim qiziqadi? Lola Sulaymonovna har bitta dasturdagi bandlarga e'tibor bergan bo'lsangiz, biz mana shu partiyamiz dasturini tayyorlashda yondashuvimizni tamomila o'zgartirdik. Ya'ni arxizmda mutlaqo voz kechdik biz. Har bitta muhokamalarda biz kollegial tarzda biz mana shu dasturdagi masalalarni kiritdik. Siz aytgan yo'nalishdagi masalalar dolzarbligi inobatga olib, biz buni saylovoldi dasturimizda albatta ko'tarib chiqamiz. Dasturda keyin yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalashda baribir mudofaa qobiliyatimizda, harbiylarimizda xulosa juda kattada, harbiylar haqida ham bu yerda birorta band ham keltirilmagan. Mamlakatimizdagi 64%dan ortiq aholimizni yoshlar hisoblanadi. Ayni bu yo'nalishda ham biz partiyamizni dasturiga emas, balki saylovoldi dasturiga o'zimizni 5 yillik aniq strategiyamizda barcha masalalarni qamrab oladi yoshlar yo'nalishidagi. 2018 yil fevraldagi 9-chi plenumda partiya siyosiy mafkurasining ustuvor yo'nalishlari va dasturiy maqsadlari tasdiqlandi. Xalq demokratik partiyasi markaziy kengashi raisi o'rinbosari shu mavzuda ma'ruza qildi. Qatnashchilar esa mafkura uncha sezilmayapti. Siyosiy partiyaning asosi bu mafkura hisoblanadi. Bu aholiga siyosiy partiya qo'yayotgan g'oyani maqsadi aniq tiniq yetkazib berish va uni dastagi asosi nimadan iborat ekanligini va siyosiy partiya qanaqa yo'llar bilan, qanaqa usullar, qanaqa mexanizmlar bilan buni ijro eta oladi. Xalqi oldida qo'ygan maqsad vazifasini qanaqa mexanizm bilan ijro etadi va xalq bundan manfaat kutadi. Buni samarasi qanaqa degan savolga biz javob berishimiz kerak. Aslida vaziyat qanday? Turfa takliflar inobatga olinyaptimi? Ma'ruzalarda hammasi 5, lekin selektor ishtirokchilari uzoqlardan qanday fikr bildirmoqda? Kam ta'minlangan oilalar farzandlariga grant asosida oliy ta'limda, ta'lim muassasalarida o'qish ta'minlangan oilalar farzandlariga nisbatan og'ir kechadi. Ularning imkoniyatlarini tenglashtirish masalasini tanqidiy ko'rib chiqish lozim. Dastur loyihasida esa ushbu yo'nalishda na muammo ko'tarilgan, na yechim berilgan. Uni chuqurroq o'rganib, aniq takliflarni shakllantirishimiz kerak. Shubhasiz siz muhim masalani ko'tarayapsiz, lekin aniq yechimini ko'rsatmayapsiz. Marhamat, aniq takliflaringizni yozma ravishda asoslantirib ishchi guruhga bering. Albatta ko'rib chiqamiz va saylov oldi dasturiga kiritamiz. Qilingan ishlar tosh bosadi, ammo partiya oldida ijtimoiy muammolarni hal etishga oid yumushlar ham to'planib qolgan. Biz o'sha kam ta'minlanganlik mezonlarini joylarda ko'rib chiqqanmiz va takliflarni ham berganmiz, lekin shu paytgacha hali inobatga olinmadi, chunki moliyaviy masala bilan bog'liq. Shuni bir asosiy o'rganish mezonlariga kiritsalaring. Pensiya konsepsiyasi. Pensiya ta'minoti to'g'risida O'zbekiston Respublikasining qonuni. Pensiyani tayinlash to'g'risida Vazirlar Mahkamasining
nizomi bor, tartib tamoyili. Lekin biz bunga o'zgartirish kerak. Biz mana pensiya ta'minoti bizga ayollarning shunaqangi manfaatlarini himoya qilib chiqmasak, ertaga biz shaharlarga bor. Bu ham ijtimoiy himoyaning bitta ko'rinishi. Xalq demokratik partiyasining ichki muloqoti avvalgilardan jonliroq kechdi. Ochiq bo'lsa-da o'tkir fikrlar o'rtaga tashlandi. Aholimizning 20 million deganidan aynan ijtimoiy tarmoqlardan foydalanishni qo'llamoqda. Lekin bizning partiya bu sharoitda ishlashga tayyor emas. Yo'lovchilarimiz guruhi, ijtimoiy tarmoqlarda xalq jurnalistikasi vakillari havodek zarur. Nega bu yo'nalishga e'tibor qaratishga qiynalamiz? 2000 ga yaqin mahalliy kengashlarda deputatlarimiz bor. Foydalanish madaniyati, foydalanish etilik malakasi, mana shunday axborot kommunikatsion vositalari orqali yetishmayotganligini biz bilamiz. Bu tanqidiy fikrlarga e'tiborga olamiz. Hayot bor ekan, muammolar to'xtamaydi. Partiya o'zining ichki munozaralarida yangi vazifalarni belgilab oldi.